Assalomu alaykum qadrli suhbatdosh. Vahimada psixolog maslahati yoki baxtli yashash siri yoxud qo'rquv ortida nima bor degan kitobni video treningini bugun 9-sabohini boshlaymiz. Boshqa darslarimizni biroz qaytargan holda vahimadan chiqish uchun nevrozdan, xavotirdan, depressiyadan, tushkunlikdan umumiy aytganda omadsiz qullik rejimi bilan ishlayotgan fikrlarni omadli, yaxshi niyat qila oladigan pozitiv fikrlash rejimiga o'tkazish uchun bir necha sifatlarni sizlarga o'rgatgandim. Birinchi, o'zingizga men kuchliman deb baho bering. Buni qarshisi esa o'zingizga rahm qilmang. Ikkinchisi, uyalish rejimini olib tashlang. Siz holatingizdan uyalganingiz bilan hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Uchinchisi, hayotingizda, o'tmishingizda bo'lib o'tgan voqea-hodisalarga nima qildi? Taqdirida o'tdi deng. To'rtinchisi, omadsizlik rejimidagi ertaga bo'lar shu maslahatsiz ish qilishing jonga tegdi-da. Sal keyinroq qilsang, o'zi aslida shu narsa kerak emas degan ortga qoldirish. Agar sekin, qavurgin, sekin, ko'p shosh kerak emas degan rejimda miyangiz omadsizlik rejimida ishlasa, u qaror chiqara olmaydi. Va siz qaror chiqarish rejimiga, kasallikdan, tahlikali, ana shu vahima, panikaga atakadan chiqib ketishingizga kuch topa olmaysiz. Demak, siz omadli rejimiga kirdingiz. Va bugungi darsni, bugungi saboqni bir rivoyat bilan boshlasam. Qorong'u o'rmonda 5 nafar do'st adashib qolishibdi. Men chapga boraman. Mening qalbim shuni to'g'ri deb o'ylayapti, debdi birinchi do'st. Ikkinchi do'st esa men o'ng tomonga boraman, debdi. Onam doim o'ng ishni qildi deb o'rgatganlar. Uchinchi do'st aytibdi. Men orqaga qaytib ketaman. Qanday yo'ldan kelganini bilaman-ku. Shundan o'rmondan chiqib ketaman deb ishonibdi. 4-chi yo'lovchi aytibdi. Men to'g'riga boraman. Faqat va faqat va faqat oldinga borish kerak deb o'rgatgan menga ustozlarim debdi. 5-chi odam aytibdi. Hammangiz noto'g'ri yo'lni tanladingiz. Men to'g'ri yo'lni bilaman. Sizlar meni kutib turinglar debdi. Bu inson baland daraxtning eng yuqorisiga chiqibdi va qaysi yo'l bilan yurilsa o'rmondan tezroq olib chiqadigan va qishloqqa yetkazadigan yo'lni topibdi. U daraxtdan pastga tushganida hamma o'rtoqlari ketib qolgan ekan. U boshqa o'rtoqlarim o'z yo'lini topib borishar debdi va o'zi qishloqqa yetib kelibdi. Men to'g'ri yo'lni topa oldim, boshqalar adashibdi deb g'am chekibdi. Biroq hech kim adashmabdi. Chap tomonga ketgan kishi o'rmonning eng qariga kirib ketibdi va u yerlarda yillar davomida yashashga mahkum bo'libdi. Yovvoyi hayvonlardan qochib, sovuq va ochlikdan sillas quribdi. Ammo yengilmabdi. O'z qishlog'iga borish uchun har kun va har tun harakat qilib va nihoyat bir yildan so'ng qishlog'ini topib kelibdi. Bu inson odamlarga qiyin vaziyatlarda yashash ilmini o'rgatadigan katta mutaxassisga aylanibdi. O'ng tomonga ketgan inson esa yo'lda qaroqchilarga duch kelibdi. Qaroqchilar o'z safiga bu insonni ham qo'shib olishibdi va talon-tarojlik qilishga o'rgatmoqchi bo'lishibdi. Ammo bu diyonatli inson onasi o'rgatgan o'ng yo'lni, to'g'rilikni esdan chiqarmabdi. Diyonat va insof haqidagi ma'ruzalari qaroqchilarning iymonini yo'qotibdi. Ular qaroqchilik qilishdan voz kechishibdi va hunarmand, savdogar bo'lib yashashni boshlashibdi. Bu qaroqchilar diyonatli insonning hurmatini joyiga qo'yib, uni o'z qishlog'iga olib borib qo'yishibdi.
butun umri davomida odamlarni razolatdan qaytarib, xalqiga xizmat qilibdi. Orqaga qaytgan inson tezda o'z qishlog'ini topib olibdi va bu yo'lni unutmaslik uchun har kuni o'rtoqlarini eslab o'rmonga boradigan bo'libdi. Shu yo'l paydo bo'lgach, odamlar o'rmonda adashmaydigan bo'lib qolishibdi. Mana shu o'rtoqlarini qidirib borib kelaverganidan so'qmoq paydo bo'libdi. Umri davomida yo'l qurilishi bilan shug'ullanib, o'z xalqiga xizmat qilibdi. Oldinga yurgan inson yangi qishloqlarni topibdi. U yerlarda yashaydigan insonlarning tilini o'rganibdi. O'sha joyda yashab, oila qurib, farzandli bo'lgach, o'z qishlog'ini topib boribdi va ikki xalq o'rtasida do'stona munosabat o'rnatibdi. Daraxt tepasiga chiqib, o'z qishlog'ini tez topgan inson qisqa yo'llar topish bo'yicha mutaxassis bo'libdi. 5 do'st, 5 taxtir egasi, 5 sinovli hayotni o'z boshlaridan kechirib, har bir yo'lning to'g'ri ekanligini umrlarining oxirida bilishibdi. Siz ham to'g'ri yo'ldasiz. Vahima orqali siz o'zingizga qarab, men kuchliman deya oldingiz va o'zingizga bo'lgan rahmni olib tashladingiz. Siz kuchlisiz. Siz to'g'ri yo'ldasiz. O'zingizga qarab, men vahima kasalidan chiqib keta olaman dedingiz va voyaga yetgan inson fikrlashini o'zingizga qabul qildingiz. Bu uyalish emas. Bu yengib chiqish uchun qadam bo'lish kerak dedingiz va ichki uyalishni, ichki ojizlikni chiqarib tashladingiz. Nima qildi dedingiz va xotiringizda bo'lib o'tgan voqea hodisalarga taqdir ekanligini bilib kechirdingiz, unutdingiz, xulosa qildingiz. Ammo ichingizda achigan, kirlangan, sizga yomon hid beradigan bu fikrlarni uloqtirib tashladingiz. Siz kuchli bo'ldingiz. Omadsizlik kabi fikrlash rejimidan chiqib, bugunoq hal qilaman, hoziroq hal qilaman deb hozirgi yashash rejimiga o'tib keldingiz. Buning uchun esa siz yo'q dedingiz. Yo'q. Men o'zimga rahim kelmaydi dedingiz. Yo'q, bu uyalib o'tiradigan holat emas. Davolanish kerak va chiqib ketishim kerak dedingiz. Siz o'zingizga "Men omadliman" dedingiz. Omadsizlikka "yo'q" deya oldingiz. Siz "yo'q" deyishni o'rgandingiz va o'zingizga chegara paydo qildingiz. Yo'q deyishning qudratini yana bir marta takrorlaymiz. Kimgadir yoqish uchun yo'q deya olmaslik. Hayotingizda yo'q deya olmaganligingiz bu boshqalarga doimiy ravishda yaxshi ko'rinish istagini borligidan dalolat beradi. Bu o'z mustaqil fikrini himoya qila olmaganingiz yoki o'zligingizni yaxshilash yo'lida yaxshi degan nom orttirishga bo'lgan talabingizdir. Bu esa vahimaning bir ko'rinishi edi. Yo'q deya olmaslik o'z mustaqil fikrini yo'qligi va o'z mustaqil fikriga ishona olmaslikdir. Yo'q deya olmaslik o'ziga ishongan inson keraksiz talab, taklif va keraksiz maqsadlarga yo'q deya olmasligidir. Vahimaga va xavotirga yo'q deng. Vahimaga yo'q deya olganingizdan keyin esa kechiktirilgan baxt sindromi haqida biroz fikrlashaylik. Siz har doim baxtni ortga surdingiz. Vahima kelib qoladi, hozir bir narsa bo'lib qoladi deb ortga surdingiz. Mana shu haqda biroz gaplashib olsak. Bir inson quyoshni shunchalik sevarkanki, u quyosh nurini hammaga ravo ko'rarkan. Bir kuni bir talay qog'ozga quyoshning rasmini chizib, hammaga taqdim etibdi. Bu rasmni ko'rgan to'ng'iz qog'ozni uyib olibdi va qani men uchun botqoq deb xafa bo'libdi. Sovg'ani ko'rgan ko'rsichqon chiylab, qani mening inim deb o'ksibdi. Menga sening quyoshing kerak emas deb ters bo'lib olibdi sichqon. Xo'roz men botqoqni nima qilaman? Bu inga ham kira olmayman
quyosh esa menga nima ham berardi? Ustiga chiqib qolishim uchun menga bir devor kerak, deb da'vo qilibdi. Boyagi odam quyosh nurlarini ostida bir devor qurishga majbur bo'libdi. Rasm tugallanganligini eshitgan hamma tomoshaga kelibdi. Namuncha xunik rasm. Topganing shu bo'ldimi? Deyishibdi mehmonlar. Sizning umringiz cho'chqaga botqoq qilish, sichqonga in qurish, xurozga ustun yasash uchun uvol bo'lmasligi kerak. Kechiktirilgan baxt yoki keyingi surilgan baxt sindromi bilan kasallangan odamlar bugungi kunidan xursand bo'lmaslik uchun har kuni bir narsa o'ylab topaverishadi. Har kuni baxtli bo'lishni bila olmaslik ham ruhiyat kasalligi hisoblanadi. Men shu yumushni bajarib olay, keyin baxtli bo'laman. Men uyimni qurib olay, keyin baxtli bo'laman. Men mana shu pulni yig'ib olay, keyin baxtli bo'laman. O'g'lim o'qishga kirsa albatta, shunda baxtli bo'laman. Deb kutib baxtni yashashadi. Baxtli bo'lishga ahd qiladilar. Uy ta'mirlanganligida albatta baxtli bo'laman deyishadi. Hozir baxtsizman. Uyim ta'mirlanmagan. Ahvolim chatoq. O'g'lim hozir o'qishga kiraman desa-yu, men qanaqa qilib baxtli bo'laman deb o'zlarini baxtsizlikni ravo ko'rishadi. Mana shu vahimani tagida yotgan asoslardan biri edi. Siz baxtni qanchalik orqaga suryapsiz? Oxir oqibat har kuni baxtni kutish, baxtni bu baxtli bo'lishni orqaga surish, yomonlikni kutish, yomon bo'lib qoladi deb va yomon bo'lib vahima bilan yashashni o'zingizga ravo ko'ryapsizmi? Yo'q deng, yana bir marta yo'q deng. Vahimaga yo'q deng. Omadsiz fikrlashga yo'q deng. Kechiktirilgan baxt sindromini belgilarini aytib beraman. Men shug'ullanadigan ish mening maqsadimga mos emas deb hammani ishontirishga harakat qilishadi. Baxtli bo'lishga monelik qilayotgan muammolarni yechib, shu zahoti baxtsiz qilib turgan boshqa muammoni topib olishadi. Bugungi baxtni kam ko'rib, shuni ham baxt deysanmi? Baxt keladi, uni kutishni bilish kerak deyishadi. Bugun baxtli bo'lishi uchun qilinishi kerak sarf-xarajatlarni tejab, ertaga kattaroq baxtli bo'lish uchun yig'ishadi. Har kuni bitta insonni baxtli qilish uchun o'zini mas'ul deb bilishadi, faqat o'zi baxtli emas. Real hayotda yashamaslik, ertangi kun bilan yashash. Baxtini kechiktirgan insonlar baxtsizlik, bebaxtlik sindromi bilan kasallangan insonlardir. Ularning fikrlashi ojizona: ertaga baxtli bo'laman, yig'olay baxtli bo'laman, o'zimdan qizg'anay baxtli bo'laman, senga ravo ko'rmay, shunda yig'ib bo'lib keyin baxtli bo'laman deyishadi. Yo'q deng. Yo'q, hozir baxtli bo'laman deng. Bu hozir siz jamlagan pulni sovurib olish emas. Bu sizni qiynagan insonni yana uzoqlashish emas. Siz faqat o'zingizga qarab, men baxtli bo'lishga loyiqman deng. Men bebaxtlik sindromiga loyiq emasman deb qaror chiqaring. Siz baxtga loyiqsiz.